Obunachilar, yana bir sizlarga yana yangiliklardan mana yaqindan bir tashladik bu цвет dan. Yana mana razmerlari keldi. Buni ochiq цвет i bu, mana бордовый цвет lar ham bor, keyin ko'k цвет lar ham bor. Buni o'zini цвет i dim yaxshi цвет bo'ladi, яркий цвет, uyingizdan ochib turadi. 3,5likini puli 1 500 000, 3,5 5likini puli 1 750 000, 4,5likini puli 2 000 000, 4,6likini puli 2 400 000, 4,7likini puli 2 800 000. 3,5lisiki 1 750 000, 3,5-6liki 2 100 000, 3,5-7liki 2 450 000, 3,4liki 1 200 000, 3,2likini olsangiz 600 000 so'm pul bo'ladi. Gilamni sifatini gap yo'q, azizlar. Gullarini ham ko'rishingiz mumkin. Sog'liq, qizil цвет lar, oq, qora, biroz har xil цвет lardan berilgan. Bamsak gilami. Изумруд, гламур deb ham aytamiz bu gilamni, adlari o'zgarib turadi. Saq gilamdan originali shular. Tovari шерсть bo'ladi. Undan dim искусственный emas, lekin yuvib siqib berasiz, ranglari o'zgarmaydi. Saq gilamlar baribir sifatli, yaxshi. Razmerlar bor, любой razmerlar aytasiz, доставка qilib beramiz. Telefon nomerlarini bilasiz: 91 437 75 54. Xiva, Jalolata saq gilamlari. Telegramma Jalolbek Qarago'z desangiz ham shu gruppada, gruppa ochib qo'yibmiz Telegramda, ko'raverasiz. Shu yerlarni har xilisidan tashlab qo'yibmiz. Obuna bo'linglar, telefon qilinglar. O'zbekiston, Xorazm, любой yerga доставка xizmatlari bor, azizlar. Birgoliga birgoli qo'shamiz, birgoliga televizor qo'shamiz. U qo'shiladigan vajlar bizdan bor, lekin qo'shgan qo'shiladigan vajlarga pul to'lanadi, azizlar. Endi ular ko'rib kelyapsizlar, xalq ham hammasi tushunib kelayotir. Asl narxini arzon etib beramiz. Eshik oldini kvadrati 150 000 so'm, любой yerda. Urganchga borasizmi, Xazarsa borasizmi, Xivani ko'rasizmi, bizlarda 100 000 so'mdan kelib xarid etib ketaverasiz.